Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, tanishlar. Hop, bugun hayitga o'rtog'imiz uyida qiyma kabob qilib o'tiryapmiz. Xudo xohlasa. Menda avariya bo'libdi. Hop. Tiko og'anab ketibdi. Qanday og'anadi bilmadim. Lekin og'anab ketgan. Oyoq osmondan bo'lib qoldi. Ha, mavzuga qaytaylik. Bugun o'rtoqlar bilan o'tiribmiz. Bizda ichkilik yo'q, hech qaysimizda. 89-larda ichkilik yo'q, Xudoga shukur. Halinaqa namuna yili bizniki, namuna. Hamma yillarga namuna bo'lib beraylik. Xudoga shukur. Salomat bo'linglar. Bayramlarni yaxshi o'tkazib olinglar, yaxshi kunlarda ko'rishguncha omon bo'linglar.